makkadan madinaga hijrat qilib borgan paytlarida madinada juda o'sha tarozidan urib olishlik holati ko'p edi payg'ambarimiz vasallam madinaga borganlarida mana shu tarozidan urib olishlik haqidagi oyat nozil bo'ldivayl bo'lsin tarozidan urib oladiganlarga ular insonlarga o'lchab bersalar kam beradilar agar o'zlariga o'lchab oladigan bo'lsalar ko'paytirib oladilar mana shunaqangi insonlarga tarozini urib oladiganlarga vayl bo'lsin deb marhamat qildi vayl ulamolar aytadilarki ikki xil ma'nosi bor vayl bu jahannamni ichidagi bir jahannam jahannamni ichida shunaqangi vodiy borki hattoki jahannamni o'zi ham panoh so'raydigan vodiy u tarozni urib oladiganlarga vayl bo'lsin va yana bitta ma'nosi tarozidan urib oladiganlarga bo'lgan dunyodagi vayil uchta narsada bo'ladi bittasi farzandlarda ya'ni farzandlarini ichida bironta mehrligi ki bo'lmaydi kim tarozidan urib olayotgan bo'lsa kim mana shunaqangi narsa bilan shug'ullanayotgan bo'lsa uni qancha zurriyodi bo'lsa ham birontasi otasiga mehrli bo'lmas ekan alloh taolo farzanddan mehrni ko'tarib bergan ikkinchisi ham farzandlarni ichida bo'ladi eng yaxshi ko'rgan farzandlaridan bittasini alloh taolo nima qilib qo'yadi olib qo'yadi va uchinchisi unga bir kasallikni berib qo'yadi topganini o'sha kasalga sarflaydi